Assalomu alaykum, Suhbat TV'nin aziz obunachilari va ham qishloqlar, ham yurtlar. Do'stlar, biz Surgut shahridan efirga chiqyapmiz. Mana 186 region. Turaqulov Ibrohim akaning avtobusi mana Surgutga keldi. Surgut Tümen, Çilyabin. Az ikinci avtobusu Yekaterinburg'da. Bana bir tane Surgut'ta, Xudo xolasa. Toshkent, Xo'jand shunday qilib, Tojikiston. Abga to'radi. Mana avtobusni hurmatda hozir ko'ringizlar. Avtobus ham dahshat, ikkinchi avtobus ekan bu. Surgut nefti gaz avtobusiga o'xshar ekan. Ichini bir ko'ramiz. Ko'p gapirmaydi, ichini ko'rsating. Mana shofir akalarimiz. Shofir akalar, assalomu alaykum. Bir o'tib ko'rsatamiz endi avtobusni. Xo'sh. Sidinalar ko'rinishidan nakatchim chiroyli o'xshab ko'rinyapti. Ichlari dahshat. Televizorlari bor ekan o'rtoqlar. Mana bir o'zlaringiz ko'ringizlar. Yo, musiqa o'chirib turing. Mana televizorlari tushyapti mana bu yerda. Hozir. Mana bag'dan ko'rsatamiz. Mana bitta televizor tushdi, nariyoqda ikkita, uchta televizori bor ekan o'rtoqlar. Bemalol mazza qilib, dam olib ketsa bo'lar ekan mana bu yerda. Ochilayotgan joylarigacha bor. Surgutga keldi avtobus, Samiglamni. Xursand bo'ldik ko'rib avtobusni, o'zimizni avtobusni ko'rib, qo'l yuvib bemalol vaqt ketsa bo'ladigan joylari bor ekan. O'rtoqlar, hammaga omad. To'raqulov Ibrohim aka, Tuymen mana shu avtobus Yekaterinburg Chelyabin xizmatda baribir. Omon bo'lsizlar, sog' bo'lsizlar. Xizmatda avtobuslar. Zvon qilib o'rasizlar.